Yo'l qoidasi umr foydasi. Avtotransportlar harakatini tartibga solib, xizmat vazifasini bajarayotgan yo'l patrul xizmati xodimlari ishorasiga bo'ysunish, yo'llardagi tartibni saqlash har bir haydovchining burchidir. Ammo bu qoidalarga hamma ham birdek amal qilavermaydi. Aniqrog'i, joriy yilning yanvar oyida Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektoriga qoidaga bo'ysunmagan haydovchi va uning sheriklari tomonidan tan jarohati yetkaziladi. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va tergov harakatlari olib borilgan edi. Ayblanuvchilar sud oldida javob berishdi. Joriy yilning yanvar oyida Andijon shahrida xizmat vazifasini olib borayotgan yo'l patrul xizmat inspektorining qonuniy talablarga bo'ysunmagan haydovchi qo'shimchasiga o'z og'aynilarini yordamga chaqiradi. Avtomobilni tegishli hujjatlarni ko'rsatishdan bosh tortib, ichki ishlar xodimini avvaliga haqorat qilishadi, keyin esa ayamay katta ko'chada kaltaklashadi. Siz tasvirda ko'rib turgan holatlar esa o'sha kungi xizmat nazorat kamerasida va qo'shimcha tarzda yozib olingan. Ko'pchiliklashib, ichki ishlar xodimiga tan jarohatini yetkazganlar voqea joyidan yashirinishadi. Olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida ayblanuvchilar qo'lga olindi va qonun oldida javob bermoqdalar. Ashbu paytda azobni bilmayman, 2-3 ta qattiq urinib boshqa qilib yordim. Noto'g'ri ish qilganimni men tan olaman, men u yerda o'zim qo'pollik qilib yordim, boshqa qilib yordim. Qalbdan pushaymonman, chin ko'ngildan pushaymonman. Bilanchimizdan pushaymonmiz. Bunaqa bo'lishini xohlamadim. Yüzü soruyorum halkımızdan, bizden. Çünkü bittim bu. Yani şimdi hem yok düşünün. Süper. Koyan yaşlar gelmene buna teşkil kılmasıyla yine sorardım. Çındırdan bir şey mi oldu? Asker Halat Yüzes'ten olup borulgan tergov hareketlere devam edildi. Bu üç nafar şahsının iki nafarı mukaddam türlü kasıtan badenge şikayet yetkazış ve başka moddalar bilen cinayet sodir etken şahslar ekerliği aniqlandı. En achinarlisi bulardan bir nafari muqaddam jinoyat sodir etmagan, jamiyat uchun foydali mashg'ulot bilan shug'ullanib keluvchi shaxs bo'lib, aynan bu muqaddam sudlanib shu noto'g'ri yo'lga kirgan fuqarolarga birga ergashib, shu jinoyatga qo'l urganligi aniqlangan. Mazkur fuqarolarda javobgarlik masalasi hal qilinib, qonuniy tartibda jinoyat ishi sud muhokamasiga yuborilgan. Sud muhokamasi yakunlanib, ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi ularga nisbatan. Avvalgi qilmishlardan to'g'ri xulosa chiqarmagan fuqarolar yana panjara ortiga kirdi.